Assalamu alaikum aziz tele tomoshabinlar, Milliy telekanalda MTV show ko'rsatuvi. Va Mirshakar va Sitora siz bilan birgalikda. Assalomu alaykum avvalambor barchalarga. Sizlar bilan diydorlashib ko'rganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mirshakar, menda bir savol. Nimaga siz bugun aynan men bilan sherikchilikni tanladingiz? Mani muxlislarimni sog'inibmi yo o'zingizni muxlislaringiz? Demak, biz ko'rsatuv boshlanguncha hozir 1 soat gaplashib turdik, bu savol yo'q edi. Nimagadir hozir bor. Gap shundaki, inson orzu qilish kerak va u orzular bir kun kelib amalga oshishi aniq. Demak, Mirshakar boshladik. Keyin gaplashamiz bemalol, hozir marhamat. MTV show muharrirlari. Nimaga siz meni gapimni bo'ldingiz? Nimaga siz meni gapimni bo'ldingiz? Agar kimdir nimadir qilgan bo'lsa, demak shunaqa xohishi bo'lgan. Eshitdinglar, MTV show'da birinchi marotaba Sitora Farmonova va Mirshakar birgalikda hamkorlikda boshlovchilikni olib borishdi. Lekin ilk qadamdan boshlab Mirshakar meni gapim bo'lishi boshladi. Bu nima? Konkurentsiya? Yo'q, shunchaki hurmatsizlik. Ha. Demak, bizni urushtirib qo'yishmoqchi. Siz mana o'zingiz bilan urushtirib qo'ymoqchisiz. Men emas. Mana u yangiliklarni tayyorlagan odamlar. Demak, diqqat, birinchi fakt. Xitoyda ayollar uchun mo'ljallangan to'xtash joyi mavjud. Ular odatdagidan ko'ra kattaroq. Bu esa baxtsiz hodisalar kamayishiga xizmat qiladi. Men bu fikrda emasman. Nimaga? Men ayollar mashinani yomonroq haydaydi degan fikrdan yiroqdaman. Albatta. Shunchaki mashinalar ayollarga kamroq quloq soladi. Yo'q, mashinalar ayollarga juda ham yaxshi quloq soladi va ayollar juda ham yaxshi haydaydi. Bor yo'g'i yo'l harakati qoidalarini erkaklar buzadi. Bizga xalaqit beradi yo'lda. Yo'q. Va biz majbur bo'lamiz. Sizlar haddan tashqari qoidaga e'tiborli bo'lganingizlarni hisobiga bizga qoida bo'lishimizga, qoida buzishimizga xalaqit berasizlar. A, biz sizlarni qoida buzishingizga xalaqit beramiz. Demak, hozir ham men sizga gapirib boshlovchilik qilishga xalaqit berdim. Noto'g'ri boshlovchilik qilishga xalaqit beryapsiz. Demak, ikkinchi haddan tashqari qoidaga amal qiladigan to'g'riga qarab yuradigan odam bizni tartib bilan qoida buzishimizga xalaqit beradi, to'g'risi. Yaxshi ham biz bormiz, Mirshakar. Agar ayollar bo'lmaganda sizlar qoidani buzmasdinglar, to'ppa to'g'ri tekis yo'lda haydab ketardinglar. Biz bormiz aka, bizga qas qilib, bizga xalaqit berib, sizlar qoida buzishga harakat qilasizlar. Lekin shunda ham ayollar aqlli, ko'rdinglarmi? Qoida buzmasdan to'g'ri harakat qilishga o'zini undaydi. Balki bo'ldi qilarmiz agar ayollar bo'lmaganda degan gap. Ayollar bo'lmaganda agar ayollar bo'lmaganda hozir MTV showda, Milliy telekanalda siz hozir bu yerda o'tirmagan bo'lar edingiz. Men bilan boshlovchilik qilmasdan. Hozir ssenariy bo'yicha mana gaplarimga o'tib ketdingiz, mayli, yo'q. Xullas, kelinglar bir martada kelishib olaylik oxirigacha. Ayollar bo'lmasa unaqa bo'lardi, ayollar bo'lmasa bunaqa bo'lardi degan gaplar hammasi befoyda, chunki hammamiz bilamiz, ayollar bo'lmasa hech narsa bo'lmasdi, xuddi erkaklar bo'lmaganda hech narsa bo'lmagandek. Keling, ikkinchi fakt o'qib beraman men sizga. Xitoyda maxsus qonun qabul qilingan, buni bilasizmi? Bunga ko'ra 11 yoshga to'lgan bolalar har yili belgilangan manzilda bittadan daraxt ekishlari shart. Siz nechta daraxt ekkansiz? Mana hozir siz necha yoshsiz? 33. Xo'sh, siz o'rningizda men yosh haqida gap ochmagan bo'lardim. Xo'sh. Mirshakar, men yoshimga nisbatan juda chiroyli ko'rinishga egaman. Sizga qaraganda avval o'zingga boq, keyin nog'orani qoq degan gap bor. Yo, lekin haqiqatan siz ko'rinishingizdan ham tashqari gaplashib ko'rsa 12 yoshsiz. Rahmat. Rahmat. Aqlim hisobga olmaganda faqatgina gaplashishim. Yo, men bor narsani hisobga olaman. Qarang, demak, nima uchun bitta daraxt 11 yoshdan boshlab ekish kerak? Men hisoblayman, 3 yoshga to'lgan bola daraxt ekish qobiliyatiga ega. 3 yoshdan. 3 yoshdan. 3 yoshdan. Qana qilib? Xo'p, mana ota-bobolarimiz, daraxt o'ynayaptimi, kovlashni boshladimi, ko'msin? Siz ko'mganmisiz? Hammasi ham o'sib chiqmagan. Bunday xarakterizga mancha hech qaysi daraxt o'sib chiqmagan. Men buniga majburiyatdan olmaganman, Xitoyda ham yashamayman. Lekin bu yaxshi narsa ekan, haqiqatan har bitta odam har 11 yildami shunda? 11 yoshga to'lgan bolalar har yili belgilangan manzilda daraxt ekishi kerak. Ha, ya'ni sizga hozir Jizzaxga borib daraxt ekasan deyishsa, siz borib Jizzaxda daraxt ekishingiz kerak. Nimaga sizga aytsa, men borib ekishim kerak? Chunki siz meni hamkasbimsiz. Xullas, biz daraxt ekish haqida gaplashdik bugun. Daraxt kesilishi haqida ham gaplashishimiz mumkin edi. Sabablar ham bor edi, lekin biz daraxt ekish haqida gaplashishga qaror qildik. Keling, shu daraxt kesishlar haqida gaplashmaylik.
Shundoq ham hayotimizda yetarli hozir. Mani hayotimda hozir mana negativ yetarli ro'paramda o'tirgan. O'sha uchun daraxt kesish haqida o'ylashni xohlamayapman. Rahmat sizga. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Hech kim gapirmayapti daraxt kesish haqida, biz ham gapirmaymiz, demak. Agar yana fakt kerak desangiz, yana bitta bor, lekin o'qib bermayman menimcha uni. Nega? Bo'pti. Diqqat. Siz suvsiz, ovqatsiz qancha yasha olasiz? Uzoqi bir kun. Agar bir kundan keyin ham suv kelmasa? Boshim aylanib, mazam qochib, kasal bo'lib qolaman. Keyin esa o'lib qolaman. Bu chanqaganingizdanmi? Qornim och qolgandan. Chayon 3 yil ovqatsiz, suvsiz yashay olar ekan. Bu shunchaki fakt. Bu shunchaki ssenariyda yozilgan narsa. Men shunchaki o'qib beryapman. Chayonni 3 kun suvga cho'ktirib qo'ysa, hech narsa qilmasa ekan, yashayverar ekan. Chayonni 60 gradusli issiq sahrodan olib 10 gradusli sovuq joyga 70 gradus farqli joyga olib borib qo'ysa ham hech narsa ta'sir qilmasa ekan, nima uchun buni bizga yozishgan hozir? Siz meni chayon demoqchimisiz? Men ilon turiga kiraman, chayon turiga kirmayman. Aynani. Men chaqqan ilon zaharlanib o'ladi, chayon emas. Hali chayon chaqib ko'rmaganman. Так что bu savolingiz menga tegishli emas. Men boshida shunaqa dedim. Siz chayon haqida, siz meni ovqatsiz, suvsiz qanaqa yashashimni so'radingiz. Ilonlarni aytmadingiz-ku? Agar hozir siz menga bu savolni berib, keyin ilonlar haqida fakt aytganingizda, men hozir o'tirardim, taqqoslardim, o'q gap men haqimda ketdi. Bu dunyoda hamma suhbat ham sizga emas, ko'nikish kerak. Demak, MTV Show ko'rsatuvining bugungi mehmoni Davron Ergashev, marhamat kutib oling. Assalomu alaykum Davron aka. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mana xursandman. Kelganingiz uchun, tashrifingiz uchun sizga kattakon rahmat. Hozirgi bugungi bo'ladigan savollar chayonlar haqida boshlandi. Men bilmayman, siz bilan qanaqa hasharotlarga o'tib ketadi, lekin kayfiyatingizni buzmaysiz. Eshitibman, terasa kuldim bor. Assalomu alaykum. Xursandman sizni ko'rganimdan. Shakar yaxshisizmi, mana. Rahmat. Bemalol qulayroq joylashib oling. Yo, mana menga udobno. Bo'ldi. Sizga shu qulay bo'lsa, demak, meni ham qarshiligim yo'q. Birinchi sizga beradigan savolimiz. Xo'p. Hozir meni Mario deb kutib olishdi. Qayerga borsangiz shu bilan kutib olishadi. Mario bo'lib qolganmandi. Yo'q, hech bo'ldi endi, yetar endi degan xayol fikringizdan o'tadimi yo'q? Endi o'tadi, bunga noshukurchilik qilish yaxshi emas, chunki bu kunlarni rosa kutganman men. Mario mana qarang, 16 yil bo'ldi bu yil. 2005-yil etgan. Maktab bitiradi bu yil Mario. Pasport oladi. Pasport oladi bu yil Mario, pasport oladi aloqada. Haqiqatan. 16 yil. Sigirga pasport berishdi-yu, Mario'ga berishmaydimi? Gapirmay. Men xafa bo'lgan bo'lardim bu gapga. Nega? Nimaga siz birovning qo'shig'ini sigir bilan solishtiryapsiz? Oh, xudo. Men bo'ladigan ishni aytdim. Men shunchaki kimdir urushtirib qo'yaman. Nima kelisha olmayapsizlar? Davron aka, chiroyli qizlarni har doim ko'risha olmaydi. Bu konkurent ko'ryapti menda. Nimaga sabab? Bilasizmi, MTV showda men bilan hech qachon boshlovchilik qilmagan bu. Men bilan hech qachon partnyorlik qilmagan. Men mehmon bo'lib kelib o'tirganman. Endi esa bunga hamkasb bo'ldim. Bu ko'ra olmayapti. Nimaga? Aqlli, chiroyli, qaddi-qomat, hamma narsa, Instagram akkaunt hatto bundan boy. Qizlarimiz xafa qilmang, yaxshi. Yo'q, gap xafa qilishda emas. Sizni ham bu deb gapirishsa sizga ham tegardi-da. Yo'q, mana nima degan gap bu? Men yo'q emasman, o'tiribman. Nima degani? Bu. Voy, uzr, shakar. Shunchaki olmoshdi madingizda. Uzr, ko'rmay qolman. Kelishinglar. Davron aka, labbi. Juda ham qanaqa desa bo'ladi. Faoliyatda boy yil bo'ldi bu yil. Tinim bilmadik hech qaysimiz. Xo'p, ijodda kesatyapsiz. Sizda qanaqa bo'ldi? Endi hamma qatori bo'ldi. Men ham ja anu bosib tushadim demayman. Har holda, xudoga shukr, tanaffusdan chiqib oldim. Sal bo'lsa ham muxlislarga ko'rindim. Ijodni boshladim. Menimcha sizni hech qachon muxlislar unuta olmaydi, hech qachon. Chunki sizning qo'shiqlaringizda biz katta bo'ldik. Sizning qo'shiqlaringizda maktablarda anu nima deydi, sevgi xatlari yozishardi. Sizning qo'shiqlaringizda hamma to'ylarda raqsga tushiladi. Sizning qo'shig'ingiz shunaqangi bir atmosfera tarqatadiki, kayfiyat. Rahmat, rahmat. Yo'q deng? Yo'q, men yo'q desam yo'q degan bo'lardim. Jimman, demak, ha. Ha. Rahmat, kattakon. Shunchalik e'tiborli bo'lganimga, muxlislarimni boriga shukr.
Şunchalik esdan chiqarishmaganing. Ha, çünkü sizni yaratgan mehnatingiz bu sizni bolangiz, o'sha qo'shiqingiz sizni bolachingiz. To'g'ri, to'g'ri. Va sizni bolachingiz umri uzoq bo'lgani, sizga bu juda ham kelajakka intilishingizga bo'ladimi mana vaziyatlar? Bir bo'ladigan paytlar bo'ldi, to'xtataman ijodni. Mayli, boshqa biznes qilaman, boshqa narsa qilaman deysiz-da, yana shu 5 ta, 10 ta, 20 ta muxlislaringizdan Mario qatadir repost, qatadir qo'shig'ingiz eshit. Yo, Davron, to'xta, ketding dalshi. Chunki siz avvalambor sahnaga chiqishingiz bilan siz hit darajasiga chiqib, mana shunday tanildingiz. Juda ham millionlab aholilarni yuragidan joy oldingiz va mehriga erishdingiz. Tupu psikolog ekansiz-ku. Albatta, xohlasangiz qabulimga yozing. Yaxshi gaplar gapiradi. Yo, men haqiqatiga, bunga haqiqat yoqmaydi. Yo, men yoqqanini aytaman, nimaga yoqmaydi deb qabul qilib, haqiqatan tupu. Chunki shakarda yo'q deb hech qanday shakarsa, kim bo'ladi-da? Tungi qahramonda o'tib, buni bitta hit narsasi yo'q. Sizda bor. O'zim ham sog'indim, to'g'risi. Endi joy unaqa yig'ishtirib qo'ymadim-u. Endi orada tanaffus bo'ldi, yangi qo'shuvlar yozdim. Yani yeni koşullarını yap, teller, saralar lazım. Wow! Aldığındaki albüm çıkararken ben de bana bol albümümüz koşullar yazmadı. Daha halisi bana yani muhlislerimizde zor zor koşullar teyler koygen ben. Albüm çıkarıştan kana kadar mana var mı? Hazır albüm aldı mana var idi. Nemedir? Anık narsada çıkardı. Yo disk, yo kasete, yo nemedir? Da albüm. Yani albüm diyene bu daha halisi yaş niyet bilen albüm yazdım. Yeni konsert koyuş niyeti de. Buyur. Buyur. Nasıl kısa? Daha halisi. Uşengi albümü yazdım. Yani judayam bu o'sha Instagram'da deyilib boy eshitib turibman. Instagram'da rasiyam kommentariyalar kelyapti. Davron aka qachon konsert berasiz? Sog'indik. Judayam sog'indik. Haqiqatdan Xudoga shukr. O'shaning uchun men bu yilga niyat qilib qoldim. Nasib qilsa qo'yaman. O'shanga albom yozdim. Men 3 yildan beri kimni konsertiga borsam, sizning konsertingiz deb o'ylab boryapman-da. Qaysi konsert? Xohlagan odam boraman, Davron akaning konsertiga. Mirshakar, konsertlarga endi ruxsat berildi. Hali hech kim konsert qo'ygani yo'q. Mirshakar, menimcha hali ham karantinda, karantinda hali. Men gapimni 3 yildan beri deb boshladim. Karantin 1 yil bo'ldi-ku, xabaringiz bormi? 1 yil bo'ldi. To'g'ri, to'g'ri. Men kelaman konsertingiz, sizning konsertingiz emas, xafa bo'lib chiqib ketaman. Kelaman sizning konsertingiz emas. Xudo xolisi nasib qilsa Davrani o'zingizlar olib borasizlar. Xatlar juda ham ko'p keladi muxlislardan. Mana biz sizni ko'pligidan aytaman-da. Sizni kelishingizni bilib juda ham ko'p xatlar keldi. Juda ham ko'p nima deydan tilaklar bildirildi. Iltimos Davron akaga etting, qo'shiqlarim davom ettirsinlar. Sizni Allohdan yuqtirilgan o'sha talant bor, ovoz, shira, mehr, dard hamma narsa bor. Keling hozir mana shu hammasini xatlarda bizga studiyamizga sizga kelganmasiz-da, xalq fikrini eshitsak. Qanaqa xat 21-asr? Inson, odam, mushakar. Demak, xalq fikri Javohir Zokirov bilan Davron Ergachev haqida. Marhamat. Rahmat. Davron aka, assalomu alaykum. Bu xalq fikri sahifasi. Siz haqingizda odamlarimiz qanday fikrda ekanligini bilib olamiz. Bo'lmasam biz boshladik. Qani ketdik. Davron Ergashev, tanisizmi? Ko'rsam taniyman. Qo'shiqchi bo'lsa kerak menimcha. Qo'shiqchi? Qaysi qo'shiqlar sizga ko'proq yoqadi? Davron Ergashevni to'ylarda ko'p aytadigan. Oxirida aytadiki, bizda ham pul kamroq edi. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Mana shu qo'shiq. Davron Ergashev qo'shig'i. Shunday. Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Kechirgin tomon. Bilmayman, ko'p tanimayman u kishini. Ну, наверное, такой певец там или вид, не знаю, политический деятель, ну. Именно какого города? Наверное, Ташкент, раз я в Ташкенте. Кашите. Yoqadi menga shu narsa. Oldin qo'shiqlarini sevib eshitardik. Oxirgi bir necha yil, 8 yil mobaynida uzilib qoldim, masalan. Ano milliondagi boshlovchi aytasizmi? Ha. Krasavchik. Krasavchik bo'ladi. Davron Ergashevda qanday kamchiliklari bor? Gapirish yoqmaydi. Odamlarni kubusida ko'radi. Davron Kabulovni adashtirdingsan, ahmoq. Mana ko'ringlar Davron Ergashevni. Yo'qlar. Qaysi musiqani sevishganim bu kishini? Uxlayotdi Mario. Dam olyotdi Mario. Mario degan so'z adashmasam shu uni repetitsiya qo'shiqni yozish jarayonida Davron Ergashevga kimdir yasha Mario deganda shu miyasiga kelib qolgan va kompozitor bilan birgalikda qo'shiq qo'shgan. Marion aytgan. Ovozga necha ball qo'ygan bo'lardingiz 1dan 10 gacha? 7 qo'ygan bo'lardim. Tashqaridan qaraganda yaxshi, madaniyatli insonga o'xshaydi. Ichkaridan qaraganda esa? Men hali ichkaridan qarab ko'rmaganman. Nima sababdan Davron aka kam chiqyaptilar? Balkim biznes yo'llariga kirgandir. Menimcha shu oilaviy sharoit tufayli, balkim
Şu sebeptir. Messi'ni hem davru otadık 5 yıldan ki. Biz nasıl havar şu attı değil? Mesela sana şey, klip klip. Toylak yürsen hem o şapır değil mesela. Şimdi onda bor lekin. Hakikaten talantı bor. İmkaniyatı yakışı lekin. Kanaka insan yokşaydı. Samimi yakışı insan yokşaydı. Yolg'onchi aferist bolalarga o'xshamaydimi? Yo'q. Yo'q, unaqa o'xshamaydi. Yaxshi inson. Mani ko'zimga qaraganda mujikka o'xshaydilar bunda. Davron aka, ishlaringizga omad. Faqat yaxshi muzikalar chiqazing deb aytmoqchiman. Klip oling. Sizni xalq esdan chiqarib qo'ygan. Javohir Zokirov, Milliy TV, MTV Show. Xalq fikri. Bitta savolim bor Davron akaga. Nimaga odamlarning ustidan kulasiz? Yani kulamam. Yomon qildi. Davron aka, menga gapirish yoqmaydi. Odamlarning ustidan kuladi-da. Ha, Davron Kabulovga. Davron aka dek kamtarin inson. Ke hozir ham bitta anaqa bo'ldi. Yaqinda politik deyishdi. Yo'q, Doston Ergashev degan san'atkor chiqdi. Yaxshi. Ha, yaxshi gitarada. Viloyatlarda ko'p taniqli, yaxshi. Keyin bitta narsani gapirib o'tmoqchiman. Mana shu bola bilan ko'proq mana telefonimga tushib qolishyapti-da. Doston Ergashev palon kuni to'y bor edi. Sizga deb mana telefonimga qo'shib. Raqamingizga qo'ng'iroq qilib. Sizga o'xshashmi? Shunga yetib qo'ymoqchiman, aziz yurtdoshlar. Mana bu kameraga bemalol aytsangiz. O'sha internetda san'atkor xonandalarning nomeri bor-da. Yaxshilab qarab ana qilinglar. Juda ham joningga tegdi bori. 4-0 manaki, 4-1-12 demadingiz-ku. Hozir endi u nomer administrativniy nomerda, u bir 20 yillik nomerimda u nomer. Almashtira olmaysiz-a? Almashtirsam u yaxshi emas. O'shaning uchun yaxshilab qaranglar demoqchiman. Demak siz mani pulim yo'q edi, hozir pulim bor degan shularni aytmagansiz. Yo'q, yo'q. O'sha Doston Ergashev degan xonanda aytgan. O'shanga hozir kuldim-da. Adashtirishayotganiga. Demak, haqiqatdan men o'yladim shunchaki ismlarni adashtirishsa kerak deb, yo'q, telefon qilib sizga o'sha odam deb to'yligi chaqirdim. Yana bitta muxlisingiz javob qaytardi. Mario qo'shig'i, o'sha qo'shiq jarayonida siz qayerdandir Mario eshitib, qo'shiqni Mario to'rayaptimi? O'sha ovoz yozayotgan studiyada kimdir o'sha nima deydi klient to'yga yetganini kelib qoldi Tarona studiyasiga. Endi men Taronada ishlardim o'sha payt. Birro gaplashib endi yana davom ettiramasam o'sha Shahnoz Mario deb baqirib qo'ygan. O'zidan o'zi. Ha. Qo'shiq vaholanki umuman boshqa mavzuda. Yo'q, boshqa narsa, hali Mario degan tema ham yo'q edi yo'da. Voy. Keyin menga yoqib qoldi o'sha joyi. Shahnoz qolsin shu joyi dedim-da. Shu joyini hozir to'rayapti shu bola. Endi intervyularini eshitgandir-da. Balki muxlis kuzatib yurgan bo'lsa. Xursand bo'ldim, yaxshi. Haqiqiy muxlis. Nima bo'lganda ham bitta gapni aytishdi, sizni sog'inishgan. Rahmat. Va konsert kutib qolamiz sizdan. Bu yoqqa bossa bos. Xudo xolasa. Biz demak, bizni sahnalarimizda Davron Ergashev endi juda ham baland cho'qqilarni yanada zabt etishni boshlaydilar. Hozir karantin davri haqida gaplashdik. Men shaxsan o'zim biroz qiynalganim, ko'chada qaysidir tanishingizni ko'rib qolsangiz ham, har doim televizordan aytishdi, maska taqinglar, niqob taqinglar, ko'zoynak taqinglar va tanish qiyin. O'shandan beri ko'zoynagingizni yechmaysiz. Men tayyor edim oldindan. Ko'zlari tanish tuyuladi, lekin pastini ko'rmaganingiz hisobiga hammani ham tanishdi. Eng xijolatli tomoni Davron aka bo'ladi, lekin keyin tanib qolasiz. Keyin tanib qolasiz. Aynan shunaqa holatga sizni yana bir bor somoqchimiz bugun. Mayli, mayli. Sizni Instagramingizdan olingan hamkasblar yoki tanishlar bilan birga tushirilgan suratlar. O'zi esdan chiqaring deyotgandim mana shu maskani. Yana maska haqidami? Yo, biz vazifamiz shu-ku. Demak, qani siz taniy olasizmi yo'qmi? Xo'p, mayli. Marhamat. Rasmlar hammasi sizning Instagramingizdan olingan, biz o'ylab topmadik. Endi bu rasmga bir 3-4 yil bo'ldi. Bu inson sal tanib turibman hozir prichoskalarda. Studiyada ishlayotgan paytda bu. Men ham shunaqa deb o'yladim orqadagi narsalardan. Yaxshi aranjirovchik Rustam Tolashev. Demak, ochamiz to'pi to'g'ri. Davom etamiz keyingisi. Oh. Birinchidan nimaga bunaqa niqob kiyilgan, ikkinchidan bu qaysidir viloyatda biz konsertda birga bo'lganmiz. Superman. Ya ismini bilmasangiz bilmayman deb qo'yaman. Yo, ismlari esimda-yu, hozir Amerikada yuribdilar bu inson. Aytmayman. Mahkamov-da. Otabek Mahkamov deyapti, marhamat, to'pi to'g'ri. Otabek Mahkamov. Davom etamiz. Ya bo'ldi, buni tanimasam xafa bo'ladi. Xo'sh. Mani eng yaqin do'stim san'atda Samandar Hamroqulov. Marhamat, Samandar Hamroqulov, bitta qo'llaridan tanidingiz, gap bo'lishi mumkin emas. Bitta qo'ldan keyingisi. Xo'sh, ana endi harakat qiling. Kim bo'lishi mumkin? Bu Malayziyada
Bu yam sanatkor ukamiz. Yaxshi sanatkor. O'ziga yarasha muxlislarga ega. Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev. To'g'ri. Ma'no bormi davom etganimizdan? Albatta. Yo'q, yaxshi ketyapti. Kengisi, marhamat. Shunchaki xo'sh. Bu insonni tanimasam bu men o'zim tanidim. Ustoz sanatkorman, juda ham niyat qilaman bu inson umrlar uzoq bo'lsin avvalambor. Doim. Xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti Farrux Zakirov Karimovich. Farrux Karimovich Zakirov, to'g'ri to'g'ri. Kengisi. Ya. Toptingdan o'rgilay. Umar Shamsiyev. Aniq. Aniq. Lekin shunaqa deysiz-ku, parchani niqobda men xato tanibamman. Ha, rostdan ham. Kengisi? Ha, rosta, ashta. Xo'sh, men odamman tanimadim, lekin niqobda rostdan. Bu ham yaxshi uka xonimiz. Dilshodmi? Dilshod Xoliqov. Ha. Rosta. Ha, Dilshod Xoliqov. Qani? Rosta ham. Tabriklaymiz, haqiqatdan hammani to'g'ri topdingiz va biz sizni kimlandir urushtirib qo'yamizmi degandik? Yo'q. Urushtira olmaymiz. Hammani aniq to'g'ri topdingiz. Mirshakar hamma sizga o'xshab urushavermaydi. Mana shunga bitta ring qurib bersanglar bo'larkan. Men yutaman buni. Aniq ring-a tomosha qilardim. Chunki buni ozg'inligini qarang, mana qarang. Yo, agar xohlasangiz tug'ilgan kuningizga sovg'a qilib ringga ham qurishimiz mumkin. Men bilishim bo'yicha ko'p vaqt ham qolmadi tug'ilgan kuningizga o'zi. Qattan bildingiz? Menda Facebook aytib turadi. Aytganingizga haqiqatdan shu oyda xudo xolisi tug'ilgan kunim. Shu oyda emas, ertaga tug'ilgan kuningiz. 14-fevral. 14-fevral ertaga tug'ilgan kuningiz. Tabriklaymiz oldindan. Rahmat. Rahmat. Demak, Bobur bilan bir kunda tug'ilgan ekansizlar. Bobur aka bilan. Zahiriddin Muhammad Bobur. Zahiriddin Muhammad Bobur. Zahiriddin Muhammad Bobur, men qo'shimiz aytayotdim. Demak, 3ta Bobur, 2ta Bobur siz bitta kunda tug'ilgansizlar. Sizda qanaqadir mas'uliyat bormi shuning uchun? Ya'ni Zahiriddin Muhammad Bobur ham shu kunda tug'ilgan, siz ham ikkalangiz ham ijodkorsizlar. Endi nima deydi? O inson shu. Ba'zan uyda o'tirib Hindistonni bosib olishim kerak degan xayol keladimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma o'zining ishini qilgani yaxshi. Endi nima deymiz? Ota-bobolarimizga havas qilamiz. O'shalarga o'xshagan yurtimizda mana shunaqa esda qoladigan bir inson, bir yaxshi inson bo'lishni niyat qilib qolaman-da. Mana necha asr bo'ptiki shu insonlar hali ham mana bolalarimiz ish qilib bilib kelyapmiz-da hammamiz. Siz ijod davomida hech Bobur ijodiga murojaat qilganmisiz yo'q? Yo'q, yo'q, yo'q. Bobur g'azallar hech ham yetmaganman lekin. Yetmagansiz? Yo'q, yo'q. Yoshligingizda adabiyotga qiziqqanmisiz? Yo'q, to'rt sinf. Qaysi fanlarga qiziqardingiz? Ko'proq shu chizmachilik, keyin sport, JT bo'lardi, jismoniy tarbiya. Ha, bizga kirmagan fanlarga qiziqqan. Jismoniy tarbiya. Endi chizmachilik. Endi bu matematikani. Yo, to'g'ri, matematikani to'g'ri. Ja, unaqa professionalni bo'lmaganman, yaxshi. Men matematika a'lo baholarga o'qiganman. Ma'lum gapingizga Sitoraxon. O'sha maktabda manaman degan a'lochini ham? Yo'q. Bir oz nomlarini aytmayman, bitta o'qituvchim sen bola odam bo'lmaysan deganlar-da menga. Mana men bu kameraga qarab gapirsangiz bo'ladi. Xo'sh. Xullas sen bola odam bo'lmaysan deganlar-da. Mana alhamdulillah odam bo'lib yuribmiz. Hatto muxlislar darajasiga erishdik. Yo, o'qituvchilarning doim zo'r bahonasi bor-da. Hozir shunaqa deysiz-ku, men shu odam bo'lgan deb aytganman deydilar. Ha, hozir shunaqa deyshat. Hozir hattoki o'sha 123 maktabimda mani suratimni qo'yib qo'yishgan. Ana, faxrli o'quvchilar qatorida Davron Ergashev. Men hozir nima aytdim, Davron aka a'lochi bo'lmaganlar. Davron aka a'lochi bo'lmasalar ham, juda ham o'sha paytdan siz hayotda o'z o'rningizni, yo'lingizni topishga fikringizni jamlagansiz. To'g'ri, matematika. Yana psixologni yoqib oldi Sitora. Azizlar, siz bilan MTV Show milliy telekanalida psixologiya ko'rsatuvida MTV Showda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Agarda sizning yana savollaringiz bo'lsa, Davron aka, albatta menga murojaat qiling. Pastda qoldirilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Endi bu psixolog emas, endi bu ovoz psixolog emas. Demak, ahamiyat berdingizmi, Mirshak aka? Har bitta hamkasbimdan bitta, bitta, bitta. Har bitta yo'q bo'lsa, har bitta. Har bitta boshqa narsa, har bitta yumshoq h bilan. Demak, har bitta hamkasbimni bittalab. Bilmadim, agarda sizda yaxshi psixolog emas, psixoterapevt tanishlaringiz bo'lsa, iltimos. Sitora Farmonovaga murojaat qiling. Yordam qiling. Murojaat emas, yordam qiling Sitora Farmonovaga. Murojaat kerak emas, shunchaki yordam qiling. Ko'pincha yangiliklar chiqadi, falonchi yulduz mamnaqa nishonlab tug'ilgan kunman, dunyo bo'yicha aytaman. Falonchi yulduz mamnaqa nishonlabdi. Siz san'atga kirib kelganingizdan buyon hozirgi kungacha eng esingizda qolgan tug'ilgan kuningiz qanaqa bo'lgan? Eng esimda qolgan tug'ilgan kun bu 21 yoshimda katta tug'ilgan kun qilganman. Keyin mana shu paytgacha sekin-sekin
qilmaslikni yig'ishtirib olganman-da xullas. Unda tanilgan edingiz 21 yoshda. 21 yoshda uje taniqli edim-a. Bizda maktab paytida chipta sotib olib stadionda sizni ko'rgani kelib yurgan paytlar. To'g'ri. O'sha paytlar. Necha yoshda edingiz Mario qo'shig'i chiqqanda? Necha yoshda edingiz 21 yoshingiz nishonlaganda? 27 yoshimda Mario chiqqanda. 27. Hozir endi 43 ga to'lamiz, xudo xolis. U rostdan. Mana ertaga. Ertaga. Madavron akam bilmiyman, meni xayolimda-chi vaqt to'xtab qolayotgandek. Duf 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 duf. Yo, agar Mario 16 ga kirgan bo'lsa, demak, mantiqan. Davron akam 17 ga kirganlar, konechno. 27 ni qo'shing 16 ga. Aha, hammasi joy-joyda, biz hech kimni aldamayapmiz. Nimaga endi sekin nishonlamaslikka o'tyapsiz? Endi mayli, u gapiradigan gap emas. O'zim mana. Ha, ataylab shu qarorga keldingiz. Endi isrofgarchilik xohlamaydilar. Ertasi kun turasan shuncha idish tovoq yuvilmagan. Endi kimga yoqamiz, kimga yoqmaydi bu gapim. Inson bitta tug'iladi, bitta o'ladi, bo'ldi. Men shunaqa deb bilaman. Endi har yili tug'ilavermaydi-yu. Mayli, kunni eslaysiz, yoshingizni eslaysiz. Men shunaqa deb bilaman. Lekin oila davrasida ovqatlanib o'tirish, albatta nishonlash bor. Oila davrasida xursand bo'lmaslik. Xudoga shukr. Isrofgarchilik qilmaydilar, Mirshakar. 150 ta odamni yig'ib, bayramlar tashkillashtirib, ovqatlar qolib ketadi, sanga to'la. Miskinlarga u bu. Na, gapiradigan manasi emas, isrofgarchilik xohlamaydilar. Men shunaqa narsa yaxshi ko'raman. Birovga yordam qilish. Hozir esa sizni studiyamiz markaziga taklif etmoqchimiz. Maylimi? Chunki katta cho'qqilar ham birinchi qadamdan boshlanadi. Hozir kichkina cho'qqichaga. Cho'qqichaga. Undan keyin yana davom etsak bo'ladi. Tomonni qo'llab olamiz. To'pi to'g'ri, sizga bu as qotadi, chunki siz bilan hozir biz tam bilish qobiliyatimizni tekshirib ko'ramiz. Marhamat. MTV show davom etadi. O'tgan yil davomida meni eng qiynagan savol, men hali ham tam sezyapmanmi, yo'qmi degan savol edi. Menimcha hammamizni qiynadi. Hit tam bilish. Hit men bolaligimdan sezmasdim, shuning uchun faqat tam haqida qayg'urdim. Sizda fokus ham bo'lmagan bolalikdan, hidan tam hech narsa bo'lmagan. Agar siz aytgan fokus menda bo'lganda, hozir boshqa boshlovchi turgan bo'lardi bu yerda. Demak, qarang. Kelishinglar. Shart juda ham sodda, oson. Orqa tomonda har xil idishda har xil ichimliklar turibdi. Sizlar navbati bilan bitta-bitta ichib ko'rib, nima ichimlik turganini topishingiz kerak. Hurmatingiz bor, siz bugun mehmon. Xo'p, dasturxonga. Ke bir narsa. Bu hamma turibkadan ichib ko'riladimi? Topishga qarab, topishga. Bittadan boshlang. Men bu yoqdan Davronniki bu yoqdanmi? O'rta mana sariqda ko'rishamiz. Vse, ko'rishguncha. Ketdik, demak. Kim boshlaydi? Men siz o'rningizda bo'lsam, siz o'zingizni boshlasam degan bo'lardim. Ayollarimiz. Davronniki? Yo, endi hurmatingiz bor. Bo'pti. Muzika. Siz har doim musiqa bilan ichasizmi? Endi. Demak. Yo, oldin nimaligini ayting, bo'ldi. Yoqib qolsa ichaverish yo'q. Bu limonli zahar. O'zim tomizganman. Bu limonli suv, to'g'ri. Xohlaganingizni ichishingiz mumkin. Yo, agar nimaligini bilsangiz, buncha ko'p ichmagan bo'lardingiz. Yo, choy bu. Ko'k qoraligini bilmayapman, deh. Aniqlang bo'lmasam. Qora choy bu. Rostdan qora choy demak. Sitor, siz nomatingiz? Marhamat. Yo, xohlaganingizni shart emas, ko'rsatsa. Ketma-ket. Nima bu? Qarakan. Men tanlamadim. Demak, nima bu? Yo, endi boshqasini ichdingiz. Ha, yo, o'shani ekan. Yo, qana qilib nimaligini bilmasdan yana ichish mumkin? Yoqdi, dedim-man. Xo'sh, nima bu? Bodring tamiga o'xshayapti. Sho'rva bodring. Balki sho'rva bodring suvimi? Yo'q. Pomidor suvi? Yo'q. Salyoniy, salyoniy. Yo'q, bu tabiiy narsa emas. Tupurdingizmi ichiga? Tupuk tabiiy. Bu tabiiy narsa emas. Xo'p, neftsiz suv yog'ini chiqargansizlar, neft yog'i. Neft ham tabiiy. Menimcha ancha qiynalamiz-a, tabiiy narsa bitta. Bodring suvi. To'g'ri, bodring suvi, davom etamiz. Qani, bitta ko'ra shuni. Vau. Marhamat. May tomon ta'mi yo'qdi, ko'rdingizmi? Bo'sh. Ha? Molako. To'pa to'g'ri, bu sut. Yaxshi hamman kingisin sut ichmadim. Sut ichkida. Voy, bodring suvi. Ketarsiz, navbatingiz, marhamat.
Nima yo'q shtar? Bor, bor, bor. Sal pastroq. Xo'sh, sirop gazbada. Yaqin keldingiz, yana ozgina. Grusha, dushes, Buratino. Nomi bor, Buratino to'p-to'g'ri. Buratino to'p-to'g'ri. Hozircha hammasini topyapti. Chiqilib, anu ichi bo'lmaydigan narsa o'zi yo'qmi? Xo'sh. Xo'sh, nima bu? Kofiga tuz qo'shilganmi? To'p-to'g'ri. Gap bo'lishi mumkin emas. Qanaqa qilib bitirish mumkin? Vabshe sho'ra gapi. Xo'sh, davom etamiz. Vabshe sho'ra. Tuz bemalol qo'shsa bo'ladi. Siz boyagi ichganingiz qora choy, ana ko'k choy. Ko'k choy topdim. Bu ham to'p-to'g'ri, ko'k choy bo'ldi, ko'p ichish mumkin emas. Nima bu? Voy. Anaqa Red Bull. Energetik. Aniq siz aytganingiz emas, lekin energetik. To'ppa to'g'ri. Va oxirgisi. Rahmat sizga. Rahmat, rahmat bering buni. Bu sizga tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. MTV Show bugungi dasturimiz mehmoni Davron Ergashev bo'ldilar va dasturimizga ular ishonardi. Tarona yakunlasaydi. Xayr, salomat bo'ling. Azizlar, biz qilgan konkursni hech qachon aslo takrorlay ko'rmang, chunki bugun biz kasal bo'lib qolishimiz mumkin. Ko'rishguncha xayr. Nolasi uyg'ondi qalbimda Olovdek yonib turar yuragimda Xayolimda o'zing borsan yagonam Ishq umidvor etar meni visolingdan Sog'inchga to'lib qoldi ko'zlarim ham Bir seni o'ylarman azizam Chalar shirin va azobli Kecha yu kun o'zing bor o'ylarimda Faqat sening isming bor kuylarimda Ishq Tunlari oydek porlar osmonimda Har lahza bo'lsang derman sen yonimda Buni sen bilmasan azizam Yuragimda yonar ish Devonalar etar ish Oshiqlarni bu yo'lda Majnun etib ketar ish Davo islab dardimga Intilarman vaslinga Ikkimizni sevgilim joyladi olovni uchratdi menga sendayim dildorni ko'zlarim izlaydi go'zal bahorni ishq so'zim takror aytar bo'ldi zaboni o'zingdirsan mening jonu jononim yonimga keldingdi azizam Yuragimda yonar ish Devonalar etar ish Oshiqlarni bu yo'lda Majnun etib ketar ish Davo islab dardimga Intilarman vaslinga
yollarını